Assalomu alaykum qizlajonlar kanalimga xush kelibsizlar. Demak, ko'nikchamizni to'qishda davom etamiz. Birinchi qismini albatta pisaniyada qoldiraman. Mana, men demak, qo'ltiq qismigacha to'qib oldim. Umumiy 16 qator to'qidim. Va santimetrda demak 17 santimetr bo'pti. Albatta o'zingizga kerakli razmerda to'qib olasizlar. Tumacha uchun teshikchalarni ham esdan chiqarmanglar. Ana endi bu qatorda birlashtiramiz. Yenglarini ikkita zanjir bilan ko'tarib olamiz va shu joydan boshlab to'qimamizni davom ettiramiz. Boshidagi bortdagi 5 ta ustunchamizni to'qiymiz. Va demak qaraylaman. Mana shunaqa oldida o'rtasida ikkita zanjir bor. Uzorda to'xtatganman va shu ikkita zanjirdan 3ta nakidli ustuncha olib, uzorimizni davom ettiramiz. Demak, shu uzorda to'qib, yeng qismigacha kelamiz. Mana. Demak, shu uzorimizni to'qib mana shu joyiga chop kelib olasizlar. Mana demak, bitta tarafini to'qib oldim. Shu joyda endi ulaymiz. Buni. Mana bu joyda ko'rasizlar, reglan qismida 2ta ustunchamiz bor. Shu ustunchamizdan ikkinchisidan kirib bitta nakidli ustuncha olamiz, nakid olamiz va mana bu ikkita zanjirimizdan ichidan o'tamiz va demek orqa tarafidagini ham mana shu reglan qismini qoq o'rtasidagi zanjirchasidan kuruchogimizni qirg'izamiz va ikkalasini bitta qilib ishchi ipni chiqarib olamiz va nakidli ustuncha olamiz. Yana nakid olamiz va endi bu tarafdagi mana bu ikkita ustunchani birinchisidan nakidli ustuncha hosil qilamiz. Mana o'shanda mana yeng qismimiz ajraldi. Yeng qismimiz ajraldi. Albatta buni bolani qo'liga moslab ajratib olasizlar va mana har bittasida 3ta 3tadan edi, betta ham 3ta hosil bo'ldi. Shu ko'rinishda, demak, keyingi yeng qismigacha har bitta zanjirlarning ichidan 2ta 2tadan, 3tadan uzr, nakidli ustuncha olib to'qishda davom etasizlar. Yana bir marta ko'rsatib beraman bu tarafini ham. Mana shunaqa qilib orqa qismini ham mana shu joygacha to'qib olasizlar. Mana orqa tarafini ham, demak, shu joygacha to'qib keldim va yangi yana bitta ip ochdim. Umumiy qizlar, demak, bu ipimizdan ko'pchilik so'raydigan narsa 3ta ketyapti mana, 2.5ta. Va albatta bu mana 50 gramlidan taxminan 100 gramdan sal oshiqroq ketadi. Agar 50 gramli ip olsanglar 3ta olasizlar. 100 gramli divaga o'xshagan 100 gramli ip olsanglar 2ta olasizlar. Demak, bu tarafida ham xuddi shunaqa qilamiz. Demak, mana bu petlardan bitta nakidli ustuncha olamiz. Nakid olib, reglanni o'rtasidagi zanjirdan kiramiz va bu tarafini ham o'rtasidagi zanjiridan kiramiz. Ikkalasini bitta qilib ishchi ipni chiqaramiz va nakidli ustuncha hosil qilamiz. Mana ikkinchi yengini ham ulab oldik. Nakid olamiz. Bu tarafdagi ham birinchi petlardan kirib nakidli ustuncha olamiz. Mana bu tarafida ham 1 2 3ta petli hosil bo'ldi. Yana xuddi shu uzorimizda to'qib ketaveramiz. Demak, o'rtadagi 2tali zanjirlardan 3ta nakidli ustuncha olib shu joygacha kelib olasizlar. Mana qizlajonlar, demak, 2ta yengini ulab oldik. Va ana endi pastki qismini shunchaki shu ikki qator uzorimizda to'qib davom etib ketaveramiz. Demak, bu qatorimizda
Mana shu 5 ta bord qismini to'qib olamiz. 5 ta naketli ustuncha bilan. Albatta tumachani joyini hisoblab ketish esdan chiqmasin. Mana to'qib oldim va ana endi bu 3 tani ustiga bilasizlar, demak, qoq o'rtadisidan kirib 1 ta naketli ustuncha, 2 ta zanjir va yana 1 ta naketli ustuncha. Yana keyingisidan ham qoq o'rtasidagidan kirib 1 ta naketli ustuncha, 2 ta zanjir va yana 1 ta naketli ustuncha. Albatta sizlar uchun har doimgidek sxemasini qoldiraman. Mana endi shu ko'rinishda mana shu 2 ta qator uzorni takrorlab, ketma-ket takrorlab, mana shu joyini o'zingizga kerakli razmerda to'qib olasizlar, ko'p to'qimaysizlar. Taxminan 6 qator yoki katta razmer bo'lsa 8 qator to'qisangiz yetadi. Keyin atroflarini to'qishni ko'rsatib beraman. Hozir mustaqil sxema asosida, demak, shu joyini shunchagina to'qib olasizlar. Ko'rib turganingizdek, asosiy qismi tayyor bo'ldi. Demak, pastidan boshlab, yengidan boshlab, men taxminan demak 5 cm, 5-5.5 cm to'qib oldim. Albatta o'zingizga kerakli razmerda to'qisangiz, menda shu tarafda to'xtadi. Agarda sizlarda bu tarafda to'xtasa, uzmasangiz ham bo'ladi. Men uzib, demak, bu tarafidan mana bu tarafidan boshlamoqchiman. Endi chetlarini shunaqa chiroyli qilib chiqamiz. Tumacha tarafini men tekis qilish xohladim. Agar xohlasangiz, chetlariga ham shunaqa zubchukli qilsangiz bo'ladi. Va mana shu joydan boshlab, demak, bord qismini shunchaki nakitsiz ustunchalar bilan tekislab olamiz. Agar xohlasangiz, bu tarafini ham jimjima qilib to'qisangiz bo'ladi. Demak, har bitta petlidan kirib, bir tekis qilib, tortilib ham qolmasin, juda ham bo'sham bo'lib ketmasin. Albatta o'zingizlar buni hisobini olib, bir tekis nakitsiz ustunchalar bilan to'qib olasizlar. Mana shunaqa qilib nakitsiz ustunchalar bilan mana shu joyigacha, ya'ni oldigacha to'qib olasizlar. Ko'rib turganingizdek, mana bir tekis qilib to'qib oldim. Ana endi tepa qismidan, demak, jimjima qilib uzor to'qiymiz. Bu boshidagi ipimiz ekan, origa olib bekitib ketamiz, ortiqchasini kesib yoramiz. Demek betten başlayıp nima qilamiz? 3 ta zanjir olamiz. 1 2 3 nakit olamiz va xuddi shu zanjir olgan petlamizdan kirib 1 ta nakitli ustuncha va yana nakit olib yana xuddi shu joydan 2-chi nakitli ustunchani olamiz va 2 ta petla tashab 3-chisiga birlashtiruvchi petla bilan birlashtiramiz. Mana yana bir marta ko'rsatib beraman. 1 2 3 3 ta zanjir oldik. Nakit olamiz va xuddi shu petlardan kirib nakitli ustuncha olamiz, yana nakit olamiz va yana xuddi shu petlardan nakitli ustuncha olamiz va 2 ta petla tashab 3-chisiga birlashtiruvchi petla bilan birlashtiramiz. Xuddi shu ko'rinishda chetlarini to'qib chiqamiz. Mana o'sha birlashtirgan petlamiz bilan da. Bitta nakitli ustuncha, ikkinchi nakitli ustuncha va ikkita petla tashab, uchinchisiga yana ishchi ipi chiqarib olamiz, kruchokdagi petlanchdan o'tkazamiz, birlashtiruvchi petla hosil bo'ldi. Xuddi shunaqa qilib hamma tarafini aylantirib chiqamiz, faqat bordini tekis to'qib. Agarda qizlar bo'yin qismi sal osilib, kengayib qolyapti deb o'ylasangiz, sizlarga shunaqa tuyulayotgan bo'lsa, ozgina shuni to'qiyotganda tervorsangiz ham bo'ladi. Ya'ni o'rtada 2 ta emas, 3 ta tashab turib, sal teribroq to'qisangiz, ora-orasida 3 ta 4 ta uzordan keyin shunaqa qilib to'qisangiz, tepasi ozgina yig'iladi. Agar yelkasi osilib tushib qolyapti deb o'ylasangiz, o'lchab qarab ko'ringlar va mana 1 2 ta tashab 3-chisiga qo'yamiz. Sizlar 4-chisiga qilib ozgina tersanglar ham bo'ladi. O'shanda tepasi, bo'yin qismi qattiq turadi. Shu ko'rinishda, demak, keyingi oldi qismigacha
to'qib olasizlar. Mana shunaqa qilib. Mana shunaqa jimjima qilib, bo'yin qismini aylantirib, mana shu joygacha to'qib olasizlar va bu yog'ini yana bir tekis nakitsiz ustunchada to'qaymiz. Demak, oldini to'qib bo'ldim. Mana shunaqa qilib bir tekisda to'qib olasizlar. Shu joygacha to'qib oldim va mana shu joydan boshlab bir tekis nakitsiz ustuncha bilan pastga kevaldim. Ana endi pastki qismini ham xuddi shu jimjima uzorda to'qaymiz. Betida endi ikkita bort qismini bir-biriga qo'shib ketsak ham bo'ladi. O'shanda akkuratniroq bo'ladi. Demak, mana shu 5 ta petliyani bir-birini ustiga o'tkazamiz va mana shu joyda orqadagi demak, ipimizdan ham kirib bu tarafga o'tkazib olamiz ishchi ipimizni va 3 ta zanjir olamiz. Va avval oldidagi va keyin orqadagi to'qimamizdan kirib bitta va yana ikkinchi ustunchamizni olamiz va yana bunga ham bundan ham kiramiz. Orqasidagidan ham kiramiz. Shunaqa qilib ikkalasidan bitta birlashtiruvchi petli olamiz. 3 ta zanjir olamiz. Nakit olamiz va yana kiramiz. Yana ikkalasidan kiramiz. Bitta nakitli ustunchi va ikkinchi nakitli ustunchi va yana demak, 2 ta petli tashab 3-sidan kiramiz. Buni ham oxirgisidan kiringlar qizlar. Shunda orqa tarafi tekis turadi. Mana oxirgi petliyasi kirib, ishchi ipni chiqarib olib, birlashtiramiz. Mana, demak, İki oldi qismini bir-biriga ulab oldik. Yana endi o'ziga to'qib ketaveramiz. 3 ta zanjir. Xuddi shu joydan kirib, bitta nakitli ustunchi, ikkinchi nakitli ustunchi va birlashtiramiz. Xuddi shunaqa qilib, pastki qismini ham g'ir aylantirib, shu uzorda to'qib olamiz. Agarda sizlarga boshqacha yoqsa, albatta o'zingizlar xohlaganingizdan foydalanishingiz ham mumkin. Mana shunaqa qilib qizlar. Demak, mana shu jimjima bilan aylantirib, mana shu joygacha to'qib olasizlar va ikkita yeng qismini ham xuddi shunaqa qilib aylantirib to'qib chiqasizlar. Shunda ko'ylakchamiz tayyor holga keladi. Shu bilan, demak, aketkamiz tayyor bo'ldi. Mana yenglarini ham, pastki qismini ham bir tekis qilib to'qib oldim. Albatta sxemasini qoldiraman. Tumachalar o'rnatdim. Bu qizlar men taxmin qilganimdan sal kattaroq razmer chiqib qoldi. Bemalol 8 yoshga ham to'g'ri keladi. 6 yoshga mo'ljalladim. 7-8 yoshga to'g'ri keladi. Agarda kichkinaroq razmerda to'qish xohlasangiz, mana shunaqa razmerda to'qisizlar. Buni ham albatta sxemasini qoldirganman. To'qib ko'ringlar. Pastki qismiga etak ulaymiz. Uni ham hozir ozgina tushuntirib beraman. Demak, buni chetga olib qo'yib turamiz. Mana shu kaketkamizga moslab etagini men xb materialdan, qizlarga, yosh bolalarga to'g'ri keladigan xb materialdan, demak, shunaqa razmerda olasizlar. Hozir taxminan o'lchab ko'rsataman razmerini. Demak, bo'yiga men uyda boridan oldim. Agar xohlasangiz, mos rangdan olib qilsanglar ham bo'ladi, gulli. Demak, bo'yiga menda 35 sm bo'pti. Eniga demak 52 sm. Deyarli 53 sm. Bu ikki qavat buklaganimda. Demak, men yonlarini tikib olganman, mana etaklarini ham tikib olganman. Va shu joyiga ulaymiz. Mana qaranglar. Kaketkamizdan ozgina, mana shuncha sal ko'proq qildim. Buni xohlasangiz betiga chok berib yuborib, zborka qilib ulasangiz ham bo'ladi. Yoki xohlasangiz shunaqa qilib 4 ta 4 ta skladka qilib ulasangiz ham juda ham chiroyli chiqadi. Agarda o'ziga mosli rangdan topib qilsangiz, gulli rang, gulli materiallardan qilsangiz ham juda ham chiroyli chiqadi.
Albatta o'qib ko'ringlar. Fikrlaringizni, savollaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Tushunmagan joylaringiz bo'lsa, qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilaman. Videoyim yoqqan bo'lsa, har doimgidek like bosishni, kanalimga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Yana nimalar haqida video qilishimni xohlaysizlar, albatta yozib o'tinglar. Fikrlaringizni inobatga olib, tayyorlab berishga harakat qilaman. Yana ko'rishguncha, xayr, sog' bo'linglar.